Yevropaliklarni energiya narxlari ko'tarilayotgani bir paytda elektr energiyasini qanday tejash mumkin degan savol xavotirga solmoqda. Samarali javob esa quyosh tufayli deydi olimlar. Ko'plab mamlakatlar ushbu tuganmas boylikdan samarali foydalanishning turli usullarini izlamoqda. Jumladan nemislar ham ayvonga quyosh panellarini o'rnatgan holda toza elektr energiyasini ishlab chiquvchi tizimni ishlab chiqdi. Germaniyada ommalashayotgan Vidu Solar loyihasi quyosh panellaridan foydalanishni bir muncha osonlashtirishi bilan ahamiyatli. Qolaversa mahsulot uchun ruxsatnomaga ega bo'lish ham qiyinchilik amalga oshiriladi. Joriy yilning ikkinchi choragida ushbu mini elektr stansiyalariga bo'lgan talab o'tgan chorakka nisbatan 50% oshgan deya xabar bermoqda rasmiylar. Tizim oddiy elektr vilkasida ishlaydi hamda jonli energiya ishlab chiqarish va karbonat angidridni kamaytirishni kuzatuvchi yordamchi ilova bilan jihozlangan. Barchamizga ma'lumki, quyosh panellari asosan keng dala yoki tomlarda o'rnatiladi. Biroq shaharlarda istiqomat qiluvchilarning ko'pchiligi ko'p qavatli xonadonlarda yashashini hisobga olsak, bu hamma uchun ham qulay emas. Vidu Solar innovatsion g'oyasi esa bu muammoni hal qiladi. Qanaqa uy bo'lishidan qat'iy nazar, foydalanuvchi o'z ayvonidan energiya olishi va xarajatlarni 25%gacha kamaytirishi mumkin. Bu yil mahalliy quyosh panellari kompaniyasi Vidu Solar o'tgan yilga nisbatan sotuvlar o'sishini 350%ga prognoz qilmoqda. Shuningdek, u Fransiya, Ispaniya, Portugaliya va Gollandiya bozorlarigacha kirib boryapti. Ta'kidlash kerak, so'nggi bir necha yil ichida Germaniya va Niderlandiya Yevropa ittifoqida aholi jon boshiga quyosh energiyasini ishlab chiqarish bo'yicha yetakchilarga aylangan.